Assalomu alaykum. Mana Sultan restoranida Utki Papikinski shef qo'llaridan Akmal aka, sizni ta'rifingizni ko'p eshitganmiz. Toshkentda eng zo'r restoranlarda shef bo'lganlar, Sultonda sheflar. Halima xonim shottalar. Tatti titilgan ordeni o'zimiz oshqozonni titaymiz. Nilufar xonim mana shottalar. Hamma ordenlarni titib deymiz, shuncha ehtiyot bo'linglar. Ordenlar ehtiyot bo'linglar, mana Qodir Ali shotta. Bucha orde ordek emas bu. Bucha mana qara. Mana qara mana. Voy suz degan. Savol Ordek bo'lib pishganligi uchun rozi bo'pti. Hozir men uchun mana esa beryaptilar. Qani. Buni bilamiz. Bu ustrichni sous. Maza qilishotdi. Opalarmi? Turadi ma. Mana bu yerda Nilufar Usmonova kabutar haqida ashir etib turgan bir paytlarida bizni hozir o'tgan ijodiga mansub bo'lgan. Va qani? Bismillahir rahmanir rahim. 80 daqiqalarda. Rabbi Sultan kelib, obligatsiyani o'tga papikizga yib ko'ringlar, shef qo'llaridan. Akmal aka sog' bo'ling, salomat bo'ling. Black Star zor-zor yig'liydi akajon. Bu istirskor. Sog' va salomat bo'linglar.